Yurtimizda karantin tadbirlari e'lon qilingan kundan e'tiboran maxsus komissiya qaroriga asosan yo'llarda avtomashinalar harakatlanishiga bir muncha cheklovlar o'rnatildi. Mas'ul xodimlar tomonidan nazorat tadbirlari olib borilib, qoidabuzar fuqarolarga nisbatan qonunda belgilangan tartibda choralar ko'rib borilyapti. Birgina Navoiy viloyati hududida ana shunday karantin qoidalarini buzgan avtomashina haydovchilariga nisbatan 147 ta ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Natijada avtomashinalar jarima maydonchasidan joy oldi. To'lanadigan jarima miqdori esa oz emas. Lekin ko'chada maqsadsiz yurmadim. Yo'q, masalan, ishdan chiqib ketyapsiz ko'chada. 57-chi ilgansa, tembol yoshlaringiz katta. Amal qilinishi lozim bo'lgan qoidalar haqida yaxshi bilamiz. Bila turib, o'zini virus qo'liga tutib bermoqchi bo'lganlar haqida nima deyishni bilmay qoldik. Imkoni boricha uyda, yaqinlar davrasida qolish, ko'chaga esa o'ta zarur hollardagina chiqish qayta-qayta aytilayotgan bir paytda qoidabuzar haydovchilar huquqini muhofaza qiluvchi organ xodimlari bilan bekinmachoq o'ynashni ma'qul ko'rmoqda. Eski kasallik, hamon o'sha telefonda tanish axtarish, lavozimli akalarining mansabidan foydalanishga urinayotganlarning bu safar ham niyati amalga oshmadi. Ayni kunlarda yo'l harakati xavfsizligi xodimlari, viloyat ichki ishlar boshqarmasining sohaviy xizmatlari, sanitariya nazorati xodimlari, kunu-tun kishilar salomatligi va koronavirus kasalligini tarqalishi, yuqishi oldini olish borasida beminnat xizmat qilmoqda. Ular bugungi kunning chin qahramonlari. Biroq vaziyatni yaxshi anglab yetgan shifokorlarning bir avtomashinaga 6 kishi bo'lib yonma-yon o'tirib olganiga hech tushuna olmadik. Yo ostidan, yo ustidan nima bo'lsa peshonadan ko'ramiz deganlarga aslida xavf yaqinroq bo'larkan. O'zini asraganlarni esa yaratgan ham o'z panohida asraydi. Sabina Xo'jayeva, Mirkamol Umirov Navoiydan tayyorlandi.